Assalomu alaykum, hurmatli Istanbul Eko klinikasining obunachilari. Bugun biz Istanbul Eko klinikasining malakali mutaxassisi, embriologimiz Fatih Mehmetbey bilan siz bilan birga jonli efirdamiz. Merhabalar, Mehmet Fatih Ağaçkanlı ben. Yaklaşık 10 yıldır Türkiye'de çalışıyordum. Son bir yıldır da İstanbul Eko Merkezi Semerkant'ta, Özbekistan'da çalışıyorum. Bugün sizlerden gelen soruları cevaplamak istedik. Aynı zamanda hani embriyoloji laboratuvarı ile alakalı bilinmeyen yönleri hakkında size bilgi vermek istedik. Siz uchun qiziq bo'lgan savollar bo'lsa, bemalol savol berishingiz mumkin. IVF muolajasi, ya'ni eko muolajasi bo'yicha sizni qiziqtirgan savollaringizga bemalol javob beramiz degan umiddaman. Sizni kutamiz savollaringizni. Kısaca embriyoloji laboratuvarından bahsetmek gerekirse, embriyoloji laboratuvarı tüp bebek, yani IVF EKO'nun mutfağıdır. Ve biz bu mutfakta yumurta ve spermle işlerimizi görüyoruz. İlk önce yumurta toplama işlemiyle başlarız. Daha sonra da sperm işlemiyle devam eder. Embriyoyu oluşturduktan sonra transfer işlemine geçme yerimiz bizim laboratuvardır. Doktorimiz aytyaptilarki, bizning embriologiya laboratoriyamiz bu eko markazining, eko klinikamizning oshxonasi deb faraz qiling, chunki biz u yerda ayol kishidan olingan tuxum hujayra bilan erkak kishining urug' hujayrasi birlashtirilib, ya'ni ICSI amaliyoti bajarilib, keyin o'sha embrionlarni ma'lum yetarli holgacha rivojlantirib, keyin esa ayolning bachadoniga transfer qilamiz. Yani buradaki en önemli şeylerden bir tanesi de kaliteli yumurta ve kaliteli spermi elde edip bu embriyoyu oluşturmaktır. Tabii bunun arkasında, mutfağın arkasında, yani laboratuvarın arkasında çok büyük bir ekip çalışıyor. Öncelikle doktorlarımız, kadın hastalarımızın hazırlanması ve kaliteli yumurtayı elde etmek için çok çaba sarf ediyorlar. Arkasından bizler laboratuvar olarak elimizden geleni yapıp iyi embriyoları oluşturup transfer işlemine geçmeye çalışıyoruz. Bu yerda maqsad sifatli embrionni qo'lga kiritish. Buning uchun biz o'sha sifatli tuxum hujayra bilan sifatli urug' hujayralarni urug'lantirib, ya'ni ICSI amaliyotini qilishdan oldin biz bu yerda bir katta komanda ish yuritamiz. Mendan tashqari bu yerda ginekolog, reproduktolog doktorlarimiz bor. Avvalasi eko muolajasini boshlashdan oldin ayol kishi ham, erkak kishi ham ma'lum bir davo muolajasidan o'tadilar, chunki o'sha vitaminlarga boy davo muolajalaridan keyin sifatli tuxum va sifatli urug' olingandan keyingina men ishimni yaxshi amalga oshira olaman, ya'ni sifatli tuxum va urug' hujayradan sifatli embrion hosil qilishga harakat qilaman. Sizlerden gelen en çok sorulan ve bilmenizi istediğim, bilmek istediğiniz soruları derledik. O sorulara kısaca cevap verip sizin sorularınıza en azından yardımcı olmak isteriz. Hozir bizni shu obunachilarimizdan eng ko'p kelgan savollarni man o'qib eshittiraman, doktorimiz javob beradilar. Azospermiyada eko nasıl yapılıyor işlemi? Azospermilerde eko işlemi, öncelikle azospermik hastanın öncelikle teşhisinin konması çok önemli. Bu teşhis için bizde en az 2 defa bir spermiyogram testi vermesinde yarar var. Bu spermiyogram testinde eğer sperm hücresi bulamazsak üroloji doktorumuza yönlendiriyoruz. Üroloji doktoru ondan sonraki süreci başlatıyor. Azospermiya hollarida eko muolajasi deb savol kelgan edi. Doktorimizga berdim. Doktorimiz aytyaptilarki, azospermiyasi tashxisini birinchidan aniq qo'yish kerak. Buning uchun 2 marta 3 kunlik saqlangan holda urug' analizi beriladi. Hamda urug' analizi berilgandan keyin o'sha javobiga qarab biz eko muolajasini boshlaymiz. Daha sonra ürolojik doktorumuz, üroloji uzmanımız tedavi gerekiyorsa hastamıza tedavi uygulayıp TESE programlamasını yapar ve TESE'de işlemine, yani ameliyat işlemine alırız ve testislerden sperm gördüğümüz zaman dondurma işlemine geçeriz. Bunday azospermiya tashxisi bilan bunaqa Azot tashxisi qo'yilgan oilalarga biz yordam berish uchun bunday holatda birinchi navbatda bu oilalarni urolog doktoriga murojaat qilishini biz tavsiya beramiz. Erkaklarimiz urolog maslahatidan o'tgandan keyin bularga TESE amaliyoti, ya'ni o'sha moyakdan qisman kesilib ichidan to'qima olinib mikroskop tagida topilgan urug' suyuq azotda muzlatib qo'yiladi. Keyingina esa biz eko amaliyotni boshlaymiz, ya'ni ayoliga o'sha protokollar bilan eko muolajasini boshlaymiz. Diğer sorumuz TESE. Ikkinchi savolimiz TESE amaliyotini keçish. Şimdi TESE ameliyatından sonra eğer testisten biz spermi bulduysak öncelikle bunu dondurma işlemini alıyoruz. Sıvı azotta bunu donduruyoruz. Vial dediğimiz küçük kutucuklar içerisinde dondurup saklamaya geçiyoruz. Daha sonraki işlemimiz, yani erkek infertilitesini bir kenara koyup düzelttikten sonra bu şekilde daha sonra eşinin hazırlanmasına geçiyor. Burada tabii kadın doğum uzmanımız eşin hazırlanması için uygulamasını yapıyor. OPU günü, yumurtası toplanacağı gün eşinin aynı zamanda eş zamanlı olarak dondurduğumuz spermi çözüp işleme alıyoruz. Biz TESE amaliyotini hammaga ham maslahat bermaymiz. TESE amaliyotini boshlashdan oldin tashxis qo'yilgan, azospermiya tashxisi qo'yilgan erkakni birinchidan qondagi gormonlarni tekshiramiz. Agar qondagi gormonlaridan urug' hujayrasi chiqishi mumkin deb taxmin qilinsa, buni urolog maslahat beradilar, tavsiya qiladilar. Keyin TESE amaliyotiga olamiz. TESE amaliyotida topilgan urug'lar boya aytganimdek muzlatilgandan keyin, demakki biz erkaklik bepushtligiga barham berdik, ya'ni qo'limizda muzlatilgan bo'lsa ham urug' hujayra bor. Undan keyingina ayoliga eko muolajasi qilinadi. Başka ikkilamchi bepushtlikka asosan nima sabab bo'ladi? Gebe kalmış doğurmuş, sonra gebe kalamıyor ya. O şeye sebep ne diyor? Onun birçok sebebi olabilir. Yani gebelik sonrası eğer ilk gebelik oluştu ve daha sonra arkasından gebelik oluşmuyorsa burada birçok sebep, faktör ortaya girebilir. Embriyo kalitesinden tutun, embriyonun genetik aşaması veya doktorun rahim içerisini hazırlaması. Bu üç faktörün dikkatlice izlenilmesi lazım. O yüzden iyi bir hekimde ilk önce rahim içerisinin iyice bir bakılması, daha sonra da embriyo kalitesi ve embriyonun sağlıklı olup olmadığını kontrol edilmesi. Hem de eşinin spermlerine bakmamız. Kesinlikle. Demak, ikkilamchi bepushtlik bu tashxisimiz. Birinchidan tashxis qo'yishdan oldin bu yerda ikkala juft birlikda tekshiriladi. Ya'ni ayol kishi bir yaxshi mutaxassis ginekolog tarafidan, erkak kishi urolog tarafidan tekshiriladi. Ayol kishida bachadonda UZI qilinadi, bachadonning trubalari ochiqmi yopiqmi o'shalar e'tiborga olinadi. Keyin bachadon ichidagi o'sha bachadon endometrining qismi, ya'ni gisteroskopiya amaliyotlari bor. Erkaklarda esa urug' spermogramma tekshirilib, shunga qarab tashxis qo'yilib, o'sha tashxisni bartaraf qilib, bunga yechim topiladi. Önemli olan burada sorunu bulup kademe kademe gitmek. Hemen hani eğer gebelik oluştuysa daha sonrasında da muhakkak gebelik oluşur. Gebelik oluşmasındaki bir problem varsa da bu muhakkak hekim tarafından tespit edilmesi gerekli ve tespit edilir. Doktorimiz aytyaptilarki, eng muhimi bu yerda qadamma-qadam to'g'ri tashxis qo'yib, erkakni ham ayolni ham davolab, bir juda ham malakali ginekolog va urolog doktorlarga murojaat qilib, boyagi yechimni, ya'ni sababini bartaraf qilib, keyin natijaga erishish mumkin. Bundan tashqari bu yerda bundan tashqari o'sha embrionlarning sifati haqida genetik tekshirish mumkin, embrionlarni haqida masalan sifatsiz embrionlar bo'lishi mumkin yoki bachadon ichiga embrion tutilmasligi mumkin. Boya aytganimdek turbalarda yopishgan holatlar bo'lishi mumkin. Ularni to'g'ri tashxis qo'yib, keyin davolash kerak. Başka diğer sorumuza geçebiliriz. Sorumuz yok. Tamam. Spermogramma morfolojisi. Yani spermiyogramda bizim için morfoloji şu dönem, yani şunun için önemli. Bir kere hani morfolojisi düzgün spermlerde genellikle DNA fragmentasyonunun az olduğuna dair bir teori var. Biz de tabii ki elimizdeki spermleri düzgün morfoloji dediğimiz, yani düzgün yapısı İstediğimiz şekilde yapısı olan spermleri seçmeye özen gösteriyoruz. Ama bu kesinlikle %100 spermin morfolojisi güzelse DNA kalitesi güzeldir demek değil. Ama şu an hani onu spermi bakınca dışarıdan mikroskop altından baktığımızda DNA fragmentasyonunu ya da DNA'sı ile alakalı bir problemin olduğunu göremediğimiz için en azından morfolojik olarak düzgün sperm ve düzgün yumurtayla işlem yapmaya özen gösteririz. Tabii ki düzgün spermle de işlem yaptığımızda embriyo gelişimlerinin diğer spermlere nazaran daha iyi olduğunu görüyoruz. Masalan, eko muolajasi qilayotgan paytida, ya'ni ICSI amaliyoti qilayotgan paytda biz birinchidan o'sha urug' analizlarining morfologiyasiga e'tibor beramiz. Morfologiyasi, ya'ni bu shakli, uning boshi, bo'yni, tanasi, dumi, normal morfologiyali, qancha ko'p normal morfologiyali urug'dan biz foydalansak, shuncha sifatli embrion bo'lib, natija juda ham muvaffaqiyatli tugaydi. Bundan tashqari DNK fragmentatsiyasi degan so'z bor. Bu DNK fragmentatsiyasini to'g'risi biz ko'zimiz bilan ko'rganda buni aniqlolmaymiz. Buni alohida aniqlash mumkin. Masalan, natijaga erishmagan, bir marta, ikki marta natijaga erishmagan holatlarda biz aniq buni tekshiramiz. Ba'zan embriolog doktorimiz, reproduktolog doktorimiz o'sha tekshirishlarni oldindan amalga oshirishni buyuradilar kasallarimizga. Shuning uchun biz har bir kasallarni DNK fragmentatsiyasini tekshira olmaganligimiz uchun biz eng chiroyli, eng sifatli urug'ni olamizki, yaxshi chiroyli sifatli embrion bo'lsin, biz bachadonga ekkanda ushlashi uchun. EKO'ya başlayacak çiftlerde en önemli olumsuz etkileri kaldırmaya çalışıyoruz. Yani hem oositte hem spermde. O yüzden ne kadar olumsuz etken varsa bunun içine sigara girebilir. Bu çünkü kesinlikle işte oosit morfolojisi ve sperm morfolojisine direkt etki eden bir faktör. İyi beslenme çok önemli. Bunun gibi faktörleri arttırarak oosit ve spermin morfolojik olarak kalitesini arttırmaya yönelik gitmemiz gerekiyor. Bu da tabii kademe kademe olacak şeyler. Eko muolajasini boshlashdan oldin biz erkakning ham urug' hujayrasini, ayolning ham tuxum hujayrasining sifatini yaxshilash uchun birinchidan yomon odatlarimizni, ya'ni masalan sigaret chekish, alkogol ichimliklari, hattoki nos ham bunga kiradi. O'shanaqa holatlarni bartaraf etishga harakat qilamiz. Chunki o'shalar ham men aytganimdek hujayralarning sifatiga ta'sir qiladi. Buni esa biz qadamma-qadam amalga oshiramiz. Tabii biraz daha yüksek sesle konuşalım. Diğer sorumuzu alalım. OPA ameliyatında oositi hücresini yapmak, iyisini almak. Ha, OPU'da. OPU'da özellikle şimdi yaklaşık onu doktor belirliyor. Tabii ki kadın doğum uzmanlarımız bunu belirliyor. Bizim buradaki en önemli faktörümüz OPU'da yumurtayı toplayıp ayıklama yaptığımız, yani etrafındaki kumulus hücrelerini ayıkladıktan sonra spermle birleştirme işlemi bizim için burada çok önemli. Burada tabii OPU'da çıkan M2 dediğimiz olgun yumurta sayısı önemli. M2 metafaz 2 aşamasıdır yumurtadaki. Biz genellikle M2 dediğimiz olgun yumurtalı işlem yaparız. Ve bu olgun yumurtaların iyi olmaları gerekli. Ondan sonraki süreçte ise 1. gün ve 5. gün olmak üzere biz burada iki şekilde takibini yapıyoruz. 1. gün döllenmesine bakarız. Yumurtayla sperm aktive oldu mu buna bakıyoruz. Daha sonra da 3 ve 5. günlerde de embriyonel gelişim günüyle uyumlu gidiyor mu bunu kontrol ediyoruz. IVF muolajasida avvalambor biz ayol kishidan follikularni aspiratsiya qilgan kunimiz, ya'ni tuxum hujayrani olgan kunimiz, men tuxum hujayralarini kumulyatsion hujayralardan ajrataman, ya'ni uni tozalayman. O'sha paytda oositlarning, ya'ni tuxum hujayralarining morfologiyasiga juda ham e'tibor beraman. Tuxum hujayralar metafaz 1 ko'rinishdan metafaz 2 ko'rinishga o'tgandagina u urug'lanish qobiliyatiga ega bo'ladi. Biz o'sha metafaz 2, ya'ni M2 fazadagi tuxum hujayralariga ishlov berib, erining urug' hujayralarini ICSI amaliyoti o'tkazamiz. ICSI amaliyoti o'tkazamiz. Bu yerda o'sha o'tkazgandan keyin birinchi navbatda urug'landimi yo'qmi o'shanga e'tibor beramiz hamda 3-kungacha, 5-kungacha yetarli darajada rivojlanib kelyaptimi o'shanga e'tibor beramiz. Bizga qanchalik yaxshi rivojlanib bo'linsa, 5 kunlik bo'lsa agar, o'shani biz muzlatib qo'yamiz. Soru yok. Tamam. Diğer sorudan devam edelim. Ne için dondurulmuş embriyon kullanıyorsunuz? Şimdi dondurulmuş embriyoda kullanmamızın en büyük sebebi öncelikle biz OPU işlemi yaptıktan sonra ICSI işlemini yapıp embriyo oluşturup hemen akabinde transfer yapmak açıkçası gebelik oranını etkilediği ile alakalı birçok yayın var. Artık tüm dünyada dondurulmuş embriyo transferine dönmeye başladı. Çünkü dondurulmuş embriyoda özellikle embriyonun dondurulmasından sonra anne adayına belli bir süre veriyoruz. Yani bu süre içerisinde rahmin toparlanması, annenin vücudunun toparlanması çok önemli. Bu tabii rahim toparlanmasından sonra tedaviye başlanıyor ve bu tedaviden sonra da transfer işlemi için embriyomuzu çözüp transfer işlemine geçiyoruz. Tabii bu fresh dediğimiz, yani hemen akabininde yaptığımız transferlere nazaran rahim daha iyi toparlandığı ve daha iyi tepki verdiği için gebelik oranının arttığı görülmüştür. O yüzden dondurulmuş embriyo transferi daha çok tercih ediyoruz. Hozir doktorimiz savollaringizga javob berdilar. Savol berdim. Nima uchun eko muolajasida muzlatilgan embriyon ishlatiladi? To'g'ri, dunyo bo'yicha deyaptilar, o'sha har xil teoriyalar bor, har xil olimlarning ilmiy izlanishlariga qaraganda ICSI amaliyotidan keyin 3 kunlik embrionni ayolning bachadoniga transfer qilgandan ko'ra 5 kungacha yaxshi yetilgan, ya'ni muvaffaqiyat juda ham yaxshi bo'lgan. Buning sababi birinchidan biz o'sha tuxum hujayrani olish uchun ayolga 10 kunlik, 12 kunlik o'sha gonadotropinlar muolajasini qilamiz protokol bo'yicha. Bu yerda demak tuxumdon aspiratsiya qilinadi. Aspiratsiya qilingandan keyin o'sha ayol kishining bachadoni o'z holiga qaytishi uchun birinchidan ma'lum bir sura o'tishi kerak. Avvalasi shu katta e'tiborga ega. Ayol kishining bachadoni dam olib, tuxumdonlari dam olgandan keyin, ya'ni bitta hayz kelgandan keyin yana bir oydan keyin hayzni kutib keyingi hayz kelib, keyin bachadon ichining endometriy qavatini tayyorlab 5 kunlik sifatli embriyon muzlatilgan bo'ladi. O'shani muzdan eritib bachadonga ekish bu IVF muolajasini shansini ko'paytiradi. Biyopsiye her vakte yapmak lazım mı? Şimdi biyopsi her hastaya yapılmasını biz önermiyoruz. Sonuç olarak biyopside embriyonun içerisine hücre alıyoruz. Ve bu hücre alınımı tabii ki buna dikkat ederek yapıyoruz ama embriyoya o anlık bir defekt verme olasılığı düşük de olsa var. Biz bu biyopsiyi genellikle eğer tekrarlayan gebelik kayıpları varsa ya da hastada herhangi bir gebelik oluşmuyorsa ya da anne ve babada kalıtsal bir genetik hastalığı varsa biyopsiyi o zaman tercih ediyoruz. Yani yaşları genç, doğurganlığı olan bir anne, sperm sayısı iyi olan bir babada biyopsi yapıp embriyoyu çok fazla yormaya ihtiyaç duymuyoruz. Biyopsi gerekli olduğu zaman, genetik hastalık olduğu zaman ya da tekrarlayan gebelik kayıpları olduğu zaman yapmak daha faydalı. Savol shunaqa bo'ldi. Biopsiya, ya'ni o'sha embrionlardan to'qima olinib, uni genetik tekshirish. Birinchidan biz anaqa eko markazlarda har bir embrionni biopsiya qilib genetik tekshirishni maslahat bermaymiz. Chunki juda ham kam miqdorda bo'lsa ham embrionga ziyon yetishi mumkin. 0,001% bo'lsa ham zarar yetishi mumkin. Biz kimlarga embrionlarni biopsiya qilib genetik tahlilni maslahat beramiz? Avvalasi shunaqa oilalar borki, oilasida nogiron farzandlari bor. Bitta emas, ikkita emas nogiron, ota-onasi nogiron, shunaqa holatlar. Masalan, yaqin qarindoshchilikda bo'lishi mumkin, bunaqa yaqin qarindoshlik nikohlarda bo'lishi mumkin. Bizning markazimizga murojaat qiladi oila, masalan, tashxis qo'yilgan, aniq tashxis qo'yilgan nogironligi bor bolalari yo o'zlarida bo'lsa. Bundan tashqari ayol kishining yoshi 35 yoshdan katta bo'lsa, biz bunday oilalarga genetik tekshirish, ya'ni biopsiya qilishni maslahat beramiz. Chunki genetik tekshirilgan embrion bu yerda kim necha xil nasli tez-tez uchrab turayotgan kasalliklar tekshiriladi. Sog'lom embrionni bachadonga transfer qilgandan keyin tekshirilmagan embrionga qaraganda Shaxsan urg'u beryapman, hammaga tekshirmaymiz. Yoshi katta ayollarga aytdim hamda oilasida sababi bor o'sha oilalarga tekshirilib qo'yilgan embrion bo'lsa agar, natija yaxshi bo'ladi. Bir savolimiz bor. Bizlar embrionni bir marta qo'ydirdik, homiladorlik bo'lmadi. Sizlarda yana 3ta embrionimiz bor. Ikkinchi marta qo'yishimiz kerak, qo'rqib o'tiribmiz. Bir kez bizim klinikada IVF yaptırmışlar, transfer yaptırmış, gebelik olmamış, sonuç negatif. Gene 3 embriyonu varmış, transfer yapmaya korkuyoruz diyor. Ha, yok. Şimdi şöyle söyleyeyim. Her transferde gebelik şansının tabii ki belli bir oranı var. Ama bu ilk seferde tutmadı, ikinci seferde tutmayacak düşüncesi yanlış. Burada tabii ki doktorun hazırlaması, rahim içerisinde hazırlaması. İlk seferdeki duruma göre burada sizin, yani hastanın ikinci sefer gelişindeki hazırlanışı arasında muhakkak fark olacaktır. O yüzden de hani bu korkulardan ziyade embriyolarımızın zaten gebelik vaat etmeyen embriyoları dondurmuyoruz. Embriyolarınız gebelik vaat eden embriyolar, bu embriyoların tutma oranı %50'nin yukarısında oluyor genellikle. Çünkü blast embriyoları donduruyoruz. Burada tedavi sürecinde doktorunuzun yapacağı tedavi çok önemli. Ve tabii ki yani bizim kliniğimizde İlter Bey bunu çok ince görüp sık dokuyan bir doktor. O yüzden korkmalarına hiç gerek yok. Muhakkak doktor İlter Bey ile görüşüp buraya gelip en azından nedenini bilip bu nedeni çözüp ona göre transfer yolunda ilerleyebiliriz. Demakki biz juda ham sifatli embrionlarni muzlatamiz. Birinchidan homiladorlik bermayotgan embrionlarni muzlatmaymiz. Lekin afsuski eng sifatli embrion bo'lsa ham uning embrion bachadonga borib yopishishiga baribir ham 100% garantiya yo'q. 50-60% garantiya bor. Bundan tashqari birinchi marta sizda transfer qilingan negativ bo'lgan, ya'ni bu degani ikkinchisi ham negativ bo'ladi degani emas. Chunki har bir embrion alohida tuxum hujayra bilan alohida urug' hujayradan hosil bo'ladi. Hammasi bir xil emas. Şöyle de olabiliyor bazen. Dördüncü transferinde gebe kalan hastalarımız da oluyor. Beşinci transferinde gebe kalan hastalarımız da oluyor. Bu sonuç olarak hani EKO'nun dünya üzerinde tutma bir olasılığı var. Biz bunu elimizden geldiğince en üst seviyeye çıkartmak istiyoruz. Bu ilk seferinde de tutabilir, beşinci seferinde de tutabilir. Önemli olan burada embriyo ve hazırlanış biçimi. Kesinlikle umutsuzluk yok. Elimizden ne geliyorsa yaparız. Demakki bir marta ushlamadi degani bu sizni umidsizlik emas. Umidingizni hech qachon uzmang. Ikkinchisini transfer qilishga keling, qo'rqmang, chunki bizda blast embrionlar muzlatilgan, sifatsiz bo'lsa biz muzlatmaymiz. Bundan tashqari birinchi marta ushlamagan, biz embrionlarni tayyorlab bachadonga qo'yamiz. Afsuski biz ham u yerga qo'shila olmaymiz. Bu yerda embrion bilan bachadon orasidagi muloqot bo'lib hisoblanadi. Demakki birinchi marta negativ bo'lgandan keyin ikkinchi martaga bizning klinikamizda reproduktologimiz İlterbey Yenidede juda ham oliy malakali mutaxassis. Nasib bo'lsa kelsangiz sizni o'sha bachadoningizni ichini yaxshilab tayyorlab, vitaminlar boy dorilar berib, juda ham yaxshi sizni tayyorlab keyin transfer qilamiz. Hech qachon umidingizni uzmang. Bu markazda kimdir birinchi martaga homilador bo'ladi, kimdir ikkinchi, kimdir uchinchi. Bu dunyo bo'yicha statistikalarda hamma bir eng sifatli embrion ham 100% ushlaydi emas. Statistika bo'yicha shunaqa singlim. Uncha markazga buyurib keling. Yani EKO birazcık da kademe kademe ilerleyen bir şey. İlk önce işte yumurta toplama, embriyo oluşumu, embriyonun oluşumundan sonra transfer süreci ve en son transfer. Aslında 4 adım ya da bir 5 adımlık sürecin son sürecinde tıkanma var. O noktaya kadar gelmişiz. Bu noktada pes etmek yok. Eğer elimizde embriyomuz varsa her zaman deneyeceğiz dediğim gibi. Bu EKO muolajasi qadamma-qadam bo'ladi. Birinchidan tuxum hujayra yig'ib olish, urug' hujayra bilan urug'lantirish, u embrionni 5 kungacha yaxshilab rivojlantirish. Demak, qo'limizda tayyor embrion bor. Buni esa ayolimizning bachadoniga ekish. Demakki, siz qadamma-qadam etaplardan yaxshi o'tib kelgansiz. Oxirgi etap kelganda to'g'ri sizga sal muvaffaqiyatsiz bo'lgan, lekin siz hech qachon afsuslanmang. Qo'lingizda tayyor embrion bor, xudoga shukur, bachadonimiz bor. Buni faqatgina ekib ko'ramiz natijasini. Bizda yozmamiz bor. Sizlarda davolanyapmiz. Inshaalloh yaxshi natijalarga erishamiz. İnşallah. Bir boshqa so'z. Tamam, sorumuzdan devam edelim. Bundan tashqari, shu IVF bo'yicha eng ko'p uchrayotgan savollardan hozir doktorimizga beramiz. Transferdan so'ng hastalarimiza neler şey yapmamız lazım? Açıkçası bu soruyu sorma en büyük sebeplerden bir tanesi şu. Transferden sonra ilaç kullanımları çok önemli. Çünkü doktorlarımızın yazdığı hormonları kullanmaları, o ilaçları düzenli olarak ve istenildiği şekilde kullanmaları çok çok önemli. Biz doktorumuz çok iyi bir endometrium oluşturabilir. Biz iyi bir embriyo veririz. Ama bu ilaçlar kullanılmazsa bunun sonucu gebelikle sonuçlanmayabilir. Burada en önemlisi transferden sonra da bu ilaç kullanımını düzenli olarak götürmeleri ve kendilerine ev ve işte hareketlerine dikkat etmeleri çok önemli. Demakki, embrionlarni transfer qildik. Bu yerda biz qanchalik doktorlarimiz bachadon ichini, endometriy qavatini juda ham nozik tayyorlasalar ham, juda ham sifatli embrion qo'ysak ham, bundan tashqari uchinchi taraf, ya'ni o'sha bemorlarimiz tarafdan ЭКО muolajasida ishlatilayotgan dorilarni, ya'ni gormon preparatlarni juda ham e'tiborsizlik qilmasdan, ya'ni hammasini vaqt vaqtida buyurilgan dozada qabul qilishlari kerak. Agar o'sha biz aytilgan sxema bo'yicha qabul qilishmasa, bu ham homiladorlikni bo'lmasligiga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari, o'zlariga juda ham diqqat qilishlari kerak. Biz markazimizda embrionlarni ekkandan keyin nimaga e'tibor berish kerak, nima yeyishlari kerak, qanday harakat qilishlari kerak, hamma ayollarimizga juda ham yetarli darajada tushuntirib beramiz. Son olarak herhalde bir sorumuz daha var. Onu da cevaplayalım. 3-5 kunlik embrionlar, 3 kunlik, 5 kunlik embrionlar arasında fark. Şimdi 3. gün embriyoları ile 5. gün embriyoları arasında hücre gelişimi olarak fark var. Ve hani yapılan çalışmalarda 5. gün embriyolarının gebelik oranlarının daha fazla olduğu gösteriyor. Bu 3. gün embriyosundan hasta gebe kalmaz mı? Onlardan da kalıyorlar. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. 3. günde 8 hücre olan bir embriyonun transferiyle 5. günde en az 170-200 ila hücre içerisinde daha kompleks bir yapıda olan bir embriyon transferi arasında muhakkak fark olur. Çünkü asıl eliminasyon, yani embriyoların gebelik oluşturup oluşturmayacağını asıl gördüğümüzde 3. günden sonra. Normalde Dünya Sağlık Örgütü'nün söylemi, eğer sağlıklı bir çiftin 10 embriyosu varsa bunlardan 2 ya da 3 tanesinin 5. güne ulaştığını söylüyor. Burada tabii bir 7 embriyo elimine oluyor. Bu bizim için bu 2 ya da 3 embriyo çok çok değerli oluyor ve bu embriyolarla gebelik elde ediyoruz. Çünkü bu embriyolar 3. gün embriyolarına göre daha dirayetli ve daha dirençli oluyor. O yüzden 5. günü biz genellikle tercih ediyoruz. Ama tabii bu hastanın yapısına göre de değişebilir. 3. güne uygundur. O zaman 3. gün transferi de yapıyoruz ama genellikle 5. günü embriyolarımızda zorluyoruz. Demak, savol shunaqa edi: 3 kunlik embrion bilan 5 kunlik embrionning farqi hamda ularning ЭКО muolajasida natijalari qanday bo'ladi? Biz boya yuqorida ham aytib o'tdim, 3 kunlik embrion, ba'zan 3 kunlik embrion muzlatilib qo'yiladi, bu kasalga qarab, ba'zan 5 kunlik embrion. Ikkalasining farqi, masalan, 3 kunlik embrion 8 ta hujayralari bo'lishi mumkin, a 5 kunlik embrion 150-200 ta hujayraga bo'lingan bo'lishi mumkin. Demakki, 10 ta 3 kunlik embriondan 5 kungacha rivojlanganda ikkita, uchtasi juda ham chiroyli, sifatli bo'lishi mumkin. Demak, shunga qarab faraz tushunib yetishlaringiz mumkin 3 kunlik embrion bilan 5 kunlik embrionning farqini. Biz qancha ko'p embrion 5 kunlik yashagan bo'lsa, o'shani ekkanda uning muvaffaqiyati, natijasi ko'proq bo'ladi 3 kunlik embrionga qaraganda. Lekin afsuski, bu Dunyo sog'liqni saqlash boshqarmasida o'sha doktorlar tarafidan ba'zi hollarda 3 kunlik embrionni ekishga ham majbur bo'lamiz. Bizning tavsiyamiz 5 kunlik embrionni transfer qilish. Şöyle bir soru gelmiş. Gepatit C çıkmış bir hastada. Onu içene olibdilar. Gepatit C. Çıkmış. Shartnomaga kelsam bo'ladimi? Tedavini almış, başlasam olur mu? Tedavi almış hepatit C. Gelsem olur mu? Başlasam tabii olur. Hepatit C'li hastalarda biz işlemlerimizi yapıyoruz B ve C'li hastalarda ama tabii ki dikkatli oluyoruz bunlarda. Tabii bizim laboratuvarda işlemlerimiz onlarda tabii ki çok daha büyük ekstra özen ve dikkat gerektiriyor. Çünkü diğer hastalarımızı etkilememesi lazım. Buradaki önemli faktör sizinle, yani doktorlarımızla görüşmesi ve ona göre tedaviye başlaması. Gepatit C kasalligim bor, uni davolarini oldim, endi eko muolajasiga kelsam bo'ladimi degan savol tushdi bizga. Eko muolajasi gepatit B, C bo'lgan oilalarimizda, ya'ni ayollarimizda qilinadi. Buning uchun birinchi bu bemorlarimiz infeksionist ko'rigidan o'tadi, qondagi o'sha tekshirish ishlari olib boriladi hamda markazimizdagi malakali shifokorlar, ginekolog, reproduktologlar tarafidan tahlil qilinib boshlanadi. To'g'ri, biz gepatit C, B infeksiyasi bo'lgan kasallarga eko muolajasi qilganda juda ham e'tiborli, diqqatli, bizga qiyin bo'lsa ham qo'limizdan kelgancha diqqat bilan jiddiy qaraymiz, chunki biz yon atrofdagi boshqa kasallarga bu infeksiyani yuqtirmaslik uchun harakat qilamiz. Bu şekilde. Tamam. Son olarak şunu söyleyeyim. Tüp bebeğe başlayacak, yani EKO'ya başlayacak hastalar. Bu uzun bir süreç. Bu süreç kadın doğum uzmanı doktorumuzla, doktorlarımızla başlıyor. Kadının hazırlanması, yumurta toplanması, iyi embriyo gelişimi, transfer ve transfer sonrası olarak bu devam ediyor. Bu süreçte kesinlikle kendilerini yıpratmamaları, moral ve motivasyon olarak her zaman üst seviyede olmaları gerekiyor ve eşlerinin de onlara destek olması gerekiyor. Bu uzun soluklu süreçte biz her zaman onların yanında olacağız. Elimizden geleni yapacağız. So'zimizning oxirida shuni aytib ta'kidlab o'tamanki, bepusht oilalar, bepushtlik deganda bu faqat bir ayol yo erkak sababli emas, bu bir oilaning jiddiy muammosi bo'lib hisoblanadi. Shuning uchun bunday oilalar nerv tizimi asab, juda ham asab bo'lmasliklari kerak, juda ham ko'p o'ylanmasliklari kerak. Biz va yon atrofdagilar ularga dastak bo'lishi kerak. Bunday oilalar to'g'ri eko muolajasini boshlaydi. Birinchi tayyorlaymiz, keyin tuxum hujayrasini yig'ib olamiz, erining urug'i bilan urug'lantiramiz, nasib bo'lsa sifatli embrionni bachadonga ekamiz. Ya'ni shuncha etapma-etap, qadamma-qadam bu ishlar amalga oshiriladi. O'sha vaqtlar biz qo'limizdan kelgancha malakali tibbiy xizmat ko'rsatishga harakat qilamiz. Biz xohlardikki bunday oilalarga biz bilan birgalikda ularning oila a'zolari, kerak bo'lsa yaqin qarindoshlari ham dastak berishlarini xohlardik. Teşekkürler Peki hocam. Şimdi bir sorumuz da var. Shanba kuni operatsiya bo'ldim sizlarda. Bugun 5-kun. Menga qachon ma'lumot beradi? 5 gün olmuş, ameliyat olmuş. Ne hakkında bilgi vereceksiniz embriyonlar hakkında diyor. Embriyoların gelişimlerini izledikten sonra bugün büyük ihtimalle 4. günüdür. Çünkü oku gününden 5 gün sonrası bizim için 4. gün kabul ediliyor. Yarın büyük ihtimalle belli olur. Yarınki durumuna göre kendisine haber vereceğiz. Judayam qiziqarli savol. Biz o'sha operatsiyadan keyingi kunni hisobga olmaymiz. Biz uchun bu, siz uchun 5-kun to'g'ri, biz uchun 4-kun. Nasib bo'lsa ertaga men embriyonlaringizni ko'rib sizga ma'lumot beraman. Güzel haberler vereceğiz büyük ihtimalle. Nasip bo'lsa yaxshi xabarlar beramiz. Başka bir soru. Tamam. O zaman e'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Yana savollaringiz bo'lsa bemalol Telegramdan, Instagramdan, Facebookdan savol berishingiz mumkin. Biz har doim sizlarga javob berishga hozirmiz. Adresimizni so'ran da olmuş. Tamam. O zaman hayırlı günler diyelim. İnşallah güzel günlerde buluşuruz. Kunlaringiz xayrli bo'lsin. Yaxshi kunlarda uchrashish nasib qilsin. Sog' bo'linglar.